Sen cümlelisin. Cümlelisin mi? Kürsettin mi? Kürsettin mi? Kürsettin mi? Kürsettin mi? Kürsettin mi? Kürsettin mi? Sakin ketim atasın. Geldik. Kaçın takıram. Bırak. Lan şu yengem Kazak'ın askeri mi, Oğuz'un askeri mi bunu? Qozog'istonliklar gaz narxi oshgani ortidan ommaviy mitingga chiqdi. Qayd etilishicha namoyishga chiqqanlar hatto avtomobil yo'lini ham to'sib qo'ygan. Mang'istov viloyat hokimligining ichki siyosat boshqarmasi matbuot xizmati bergan ma'lumotlarga ko'ra, aholining xatti-harakatlari qonunga xilof tarzda amalga oshirilgan. Ular namoyish o'tkazilishidan 5 ish kuni avval hokimlikni xabardor qilishi kerak edi. Soat 11:00 da avtomobil egalari Janayzendagi Fahadiyo binosi yonida to'planib, suyultirilgan gaz narxini pasaytirish masalasini muhokama qildi. Yig'ilganlarga suyultirilgan gazni sotish bo'yicha ishlarning ahvoli va tinch namoyishchilar tashkil etish to'g'risidagi qonun, xususan ularning xatti-harakatlari qonunga xilof ekani, miting o'tkazilishidan 5 ish kuni oldin hokimlikni xabardor qilish zarurligi tushuntirildi, deyiladi matbuot xizmati bergan xabarda. Vatandaşlar, assalomu alaykum, qadrli obunachilar, do'stlar, ushbu videorolikda aslida boshi qanday boshlangan edi va oxiri qanaqa? Hozir siz videorolikdan ko'rganingiz bu videorolikdan parça edi. Videorolik davomida albatta batafsil videorolikni ko'rishingiz mumkin. Faqat sizdan iltimos so'raydiganimiz, ushbu videorolik kengroq tarqalish uchun bir dona klass bo'lsa va Alloh yo'lida ushbu video haqidagi o'z fikringizni qo'rqmasangiz bemalol kommentariy ostida yozib qoldirishingizni so'rab iltimos qilamiz. Ko'p gapir turmasdan qarab videorolikni boshladik. Assalomu alaykum, o'zimni boyvachcha o'zbek millatim. Men bugungi mana shu video lavhamni Farg'ona viloyat hokimi Xayrulla Bozorovga murojaat qilib yo'llamoqchiman. Va shu bilan birgalikda O'zbekiston va qo'shni Qozog'iston Respublikasida bo'lib o'tayotgan, hozirgi ayni damda bo'layotgan ommaviy tartibsizliklar haqida ham biroz to'xtalmoqchiman. Bir joyda eshitib qoldim, yurtimizda bir betofiq agar kimki musaffo osmonimizni ustidan kulsa, xotini taloq bo'ladi deb fatvo berganmish. Tavba, mayli yigitlarimiz musaffo osmonimiz ustidan kula olmas, lekin meni taloq bo'ladigan xotinim yo'q. Shuning uchun eshiting ikki quloqingiz bilan ham. Har kuniga o'nlab tobutlar chet ellardan O'zbekistonga qarab uchadi. Har kuni, har onda ijtimoiy tarmoqlarda mana bu yigit o'libdi, buni egasi topilmasa, pechkalarda yoqilib ketadi degan so'zlarni eshitaman. Har doim, har onda O'zbekistonda mana bu militsiya, mana bu bolani uribdi, mana buni o'ldirib qo'yibdi, qamoqqa olib kirdi degan gaplarni eshitaman. Bu osmonimiz musaffoligidan emas. Bizni osmonimiz allaqachon musaffo emas. Bizni osmonimizda qora bulutlar aylanib yuribdi allaqachonlar. Bunaqa fatvolarni bergan odamlar balki maligi haykalparastlarga, haykalga sig'inishga ham shu insonlar fatvo bergan bo'lsa kerak deb o'ylayman. Bu betofiqlik. Qo'shni Qozog'iston Respublikasida bo'lib o'tayotgan ommaviy tartibsizliklarga mening munosabatim anchayam salbiy boshqalarga qaraganda. Sababiki, bizning yurtimizda bunday namoyishlar, hozir tinch namoyishlar o'tkazishga mening ishonchim komil emas. Bizni namoyishlarimizni tinch qilib o'tkazadigan, mana shu namoyishlarni tinch qilib boshqaradigan insonni o'zi O'zbekistonda yo'q. Men istamasdim O'zbekistonimizda bir dona o'q ovozi eshitilishini. Men istamagan bo'lardim O'zbekistonda biror begunoh qon birovlarning qo'l orqali to'kilmasligini. Qozoqlar prezidentini elboshi derkan, biz yurtboshi desek. Elboshi bo'lib turib, o'z eliga chetlardan askarlarni olib kirib, o'z elini terrorist deb ottirsa, bunda men bilmadim bizni davlatimiz rahbarlari qanday yo'lda tutishini. Shuning uchun hurmatli o'rtoqlar, hozirda ayni damda biz menimcha tinch namoyishlar o'tkazishga tayyor emasmiz deb o'ylayman. Hammaga tinchlik, sog'liq tilayman, chunki bizning yurtimizda biz anchadan beri biz necha yillar bo'ldi. Zolim diktator Islom Abdug'aniyevich Karimov bizni mana bu mitinglarimizni yo'qotib, qalbimizga qo'rquvlar to'ldirgan. Xalqimizni joni bo'g'ziga tiqilib turibdi. Hozir bir joyda olov oladigan bo'lsa, yurtimizda juda ham katta nima deydi, talofatlar bo'lishi mumkin. Shuning uchun ommaviy tartibsizliklarga, hozirda manaqa namoyishlar o'tkazilayotgan chorlovlarga chiqmasliklaringni, o'zlaringni avaylab asrashlaringni so'ragan bo'lardim. Vaqt keladi tinch namoyishlar o'tkazishi ham.
Fakat yine uşa namoyişlerini başkara oladigan, tinç kılıp ötkeze oladigan adamımız bugende yine. Hazır kimgedir işanı biz bana bunda namoyişlerge çıkalmıyımız. Şunu üçün namoyişlerge çarlıcı adamlarge kula samiyle sileden iltimas. Yurtumuzda bir dana nakha kan tökülmesin. Bir dana ok avası iştilmesin yurtumuzda. Bu yurtta belki biz hakikaten hem öyle yapmaz bir gana yurtlarda. Lekin uzumuzda, yurtumuzda bizi onalarımız, otalarımız, farzantlarımız var. Ularının hayatını asraşımız gerek. Uzumuzda, kuklarımızda avvalo qonuniy talab qilib so'rashimiz kerak deb o'ylayman. Bizni davlatimizni kemirib yotgan davlat rahbarlari, poraxo'r amaldorlar, sizlar mana bu Qozog'iston Respublikasida bo'layotgan ommaviy tartibsizliklardan o'rnak olib, yurtimizga ro'shnolik berishingizni sizlardan so'rayman. Kerak bo'lsa talab qilaman. Endi menga suv murojaatimni Xayrulla Bozorovga aytmoqchiman. Janobi oliylar Xayrulla Bozorov, o'ylab turib o'tirdim. Andijonning hokimidan bizni hokim ancha yaxshiroq ekan deb. Andijonda vrachlar qo'llarini ko'ksiga qo'yib she'rlar aytgan bo'lsa, mana Farg'onaning bir qizi sizdan qonuniy talabini so'rayapti, iltimos qilib. Men yagona talabim, yagona istagan narsam har doim mana shu talagim uchun, mana shu maqsadim uchun, mana shu YouTube kanallarda siyosatni qora o'yinlarga aralashganman. Mana maqsadim o'z yurtimda, o'z uyimda, to'kin dasturxon atrofida yashash. Menga o'zimga faqatgina qonuniy huquqim bo'lgan o'z yurtimda yashab turib, ehtiyojimga yarasha mablag'i bo'lgan ish o'rni kerak. Men uyimga qaytmoqchiman. Men o'z uyimda yashamoqchiman. Bilib bo'lmayapti, zamona notinch. Agar yurtimga birorta g'anim yomon ko'z bilan, g'anim ko'zi bilan qarasa, o'sha yerda men o'zimni yurtimda bo'lish xohlayman. Hech qachon begona yurtlarda qolish, begona yurtlarda yashash yoki fuqaroligini olish niyatim bo'lmagan. Menga yurtim kerak, menga uyim kerak. Men sizlardan shuni ham iltimos, ham talab qilib so'rayman. Menga o'zimni yurtimga qaytishga imkon yaratib beringlar. Men o'zimni yurtimda ishlashim, o'zimni yurtimda yashashim kerak. Bu meni ham qonuniy, ham konstitutsion huquqim. Sizlardan iltimos, bir arqoldalaringizga qaranglar. Xalq ezilib ketdi, ezilib. Axiri suyak borib pichoqqa tegdi. Sizlardan qo'rqadigan joyim yo'q. Faqatgina meni qonuniy talabimni bajarishlaringizni qat'iyan talab qilaman. E'tiboringiz uchun rahmat. Aziz obunachilar, albatta ushbu videorolikni shu yergacha ko'rgan bo'lsangiz, sizdan Alloh rozi bo'lsin deymiz va albatta klass bosganlardan albatta xursandmiz do'stlar. Albatta bizdan yana qaynoq va shovshuvli videorolik kutib qoling. Agar siz hozirgacha obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib bizni kuzatishingizni iltimos qilib so'rab qolamiz do'stlar. Kimda-kim zaprit deport tekshirmoqchi bo'lsa 7911 987 21 21 WhatsApp nomerlarimizga murojaat qilinglar. Ofitsial darajada MVD'dan sizlarni o'sha zapritlar qachon ochiladi, hammasini tekshirib berish xizmati albatta ishonchli bizada. Bizni kuzatishda davom etinglar. Sog' va salomat bo'linglar.